Истиқлолнинг дастлабки йилларидан бошлаб юртимизда хавфсизлик ва барқарорликни таъминлаш, жамоат тартибини сақлаш вазифаларига устувор аҳамият берилмоқда. Бу профилактика, тезкор қидирув, тергов, йўл ҳаракати хавфсизлиги, ёнғин хавфсизлиги, қўриқлаш, патруль-пост хизматлари, алоҳида вазифаларни бажарувчи сафарбарлик отрядлари қайта ташкил этилганида, ички ишлар органларининг моддий-техник базаси мустаҳкамланганлигида намоён бўлади. Аммо мазкур соҳада йиғилиб қолган жиддий муаммолар зудлик билан ўз ечимини топиши керак, чунки аҳолининг тинчлиги бевосита ички ишлар тизимининг нечоғлик самарали ишлашига боғлиқ. 9-февраль куни Ўзбекистон Президенти Шавкат Мирзиёев раҳбарлигида ички ишлар органлари тизимидаги умумий ҳолат, мавжуд муаммо ва камчиликлар ҳамда истиқболдаги вазифаларга бағишланган видеоселектор йиғилиши бўлиб ўтди. Унда ички ишлар вазирлиги ҳамда қатор идора ва ташкилотлар раҳбарлари, Қоқалпоқистон Республикаси Жуқорғи кенгеси раёсати, вилоятлар, Тошкент шаҳри, шаҳарлар ва туманлар ҳокимлари иштирок этди. Davlatimiz rahbari majlisni ochar ekan fuqarolarning xavfsizligi va jamoat tartibini saqlash ichki ishlar idoralarining asosiy vazifasi ekanligi, keyingi vaqtlarda huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurash, fuqarolarning haq-huquqlarini himoya qilish, jamoatchilik bilan aloqalarni kuchaytirish borasidagi ishlar yangi bosqichga ko'tarilganini qayd etdi. Shu bilan birga mamlakatimizda ichki ishlar organlari faoliyatini tartibga soluvchi qonunchilik bazasi mustahkamlanmoqda. Aytish kerakki, o'tgan yili ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonuniy qabul qilingani sohaning huquqiy me'yoriy poydevorini yanada mustahkamladi. Biroq prezident erishilgan natijalar bilan cheklanmasdan asosiy e'tiborni tizimdagi mavjud muammolarni tanqidiy tahlil qilib, ularni bartaraf etish va ichki ishlar idoralari faoliyatini tubdan yaxshilashga qaratish lozimligini ta'kidlab o'tdi. Davlatimiz rahbari kun tartibiga qo'ygan asosiy savol bitta: bugun ichki ishlar organlari zamon talablariga nechog'liq to'liq javob bera olyapti? Inson manfaatlari bilan bog'liq masalalarni kechiktirmasdan hal etish lozim bo'lgan bugungi sharoitda joylarda eskicha fikrlash, ishni eski qoliplar asosida tashkil qilish, o'z burchini elga xizmat tamoyiliga asoslanib emas, balki shaxsiy manfaatlarda kelib chiqqan holda bajarish kabi amaliyotlar davom etmoqda. Ichki ishlar organlari xalqning davlatdan rozi bo'lib yashashini ta'minlash kerak. Lekin afsuski, ayrim joylarda ularning faoliyati odamlarda e'tiroz uyg'otmoqda, dedi prezident. Ayniqsa mol-mulki jinoyat tajovuzlar kabi salbiy holatlarga to'liq chek qo'yilmagan. Qasddan tan jarohati yetkazish, firibgarlik, yo'l transport hodisalari kamaymagan. Shavkat Mirziyoyev jinoyatlarni ochishda ham qator kamchiliklar mavjudligini ta'kidladi. Xususan, o'g'rilik va firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlarning har beshdan bittasi fosh etilmagan. Jinoyat qidiruv faoliyatida jiddiy nuqsonlar uchramoqda. Ayrim joylarda huquqni muhofaza qilish idoralari o'rtasidagi hamkorlik talab darajasida emas. Qidiruvda yurgan shaxslarning qo'lga olinmayotgani ularga jinoiy qilmishlarni davom ettirishga imkon beradi va bu tashvishli holdir. Prezidentimiz ta'kidlagandek, ichki ishlar organlari faoliyatiga baho berishda jinoiy ishlarni odilona va sifatli tergov qilish, shaxsning jinoiy qilmishiga munosib, adolatli huquqiy baho berish muhim o'rin tutadi. Lekin tergov idoralari ixtiyorida qisqa muddatda tezkor qonuniy qarorlar qabul qilish imkoniyati mavjud ekaniga qaramay, qo'shimcha surishtiruv yoki tergov harakatlari talab etilmaydigan materiallar bo'yicha asossiz ravishda muddatni uzaytirish, cho'zish, fuqarolarni sarson qilish kabi salbiy amaliyot haligacha uchramoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev tergov va ayblash bilan cheklanmay, jinoyatlarning kelib chiqish sabablari va omillarini o'rganish, profilaktika maqsadida har bir jinoyat tafsilotlarini ichki ishlar organlari rahbarlari, profilaktika inspektorlari va mahalla faollari ishtirokida chuqur tahlil qilish zarurligini ta'kidladi. Yoshlar va ayollar orasida jinoyatchilik ahvoli ham kishini tashvishga solmay qo'ymaydi. Masalan, 2016-yilda faqat akademik litsey va kasb-hunar kollejlari o'quvchilari mingdan ziyod jinoyatga qo'l urgan. Umumiy jinoyatlarning 6tadan bittasini ayollar sodir etgan. Yig'ilishda militsiya tayanch punktlari infratuzilmasini takomillashtirish, profilaktika inspektorlarining turmush sharoitini tubdan yaxshilash, ichki ishlar organlari tizimini kompleks isloh qilish, uning tarkibiy tuzilmalarini optimallashtirish masalalari ko'rib chiqildi. Ichki ishlar vazirligining tashkiliy shtat tuzilmalari tanqidiy nuqtai nazardan tahlil qilindi. Shavkat Mirziyoyev ichki ishlar organlarining tadbirkorlik faoliyatiga qonunga xilof ravishda aralashishi va to'sqinlik qilish kabi holatlarga batamom chek qo'yish zarurligini alohida ta'kidladi. Yig'ilishda ichki ishlar vaziri Abdusalom Azizovning ichki ishlar organlari tizimida jinoyatchilikka qarshi kurashish, huquqbuzarliklarning oldini olish, jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash ishlarining ahvoli, muammolar va kelgusidagi vazifalar to'g'risidagi hisobot tinglandi. Shuningdek, joylardagi hokimlarning huquqbuzarliklarning oldini olish, huquq-tartibot organlarining moddiy-texnika bazasini takomillashtirish, profilaktika inspektorlarini ijtimoiy muhofaza qilish chora-tadbirlari bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar tahlil qilindi. Shavkat Mirziyoyev tanqidiy tahlil, qat'iy tartib-intizom va shaxsiy javobgarlik har bir rahbar faoliyatining kundalik qoidasi bo'lib qolishi, murakkab muammolarni kabinetda o'tirib emas, balki xalq orasida yurib aniqlash, yakuniy natija uchun rahbarlarning shaxsiy javobgarligini belgilash, fuqarolarning qonuniy murojaatlarini qisqa muddatlarda hal qilish, ichki ishlar idoralariga halol va pok, mas'uliyatni his qiladigan xodimlarni jalb qilish, salbiy illatlarning ildizini quritish, ichki ishlar organlarining ustuvor vazifasi etib belgilanish kerakligini ta'kidladi. Majlis ishtirokchilariga fuqarolarning hech bir murojaati e'tiborsiz qolmaydigan tizim yaratish, xizmatga munosabatni tubdan o'zgartirish, jinoyat tafsilotlarini muhokama
muhokama qilish mexanizmini yaratish, ichki ishlar organlarining xalq vakillari oldida hisob berish tizimini yo'lga qo'yish orqali ularning faoliyati ustidan jamoatchilik nazoratini kuchaytirish yuzasidan tegishli ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Bundan keyin haftaning har payshanbasi jinoyatchilikka qarshi kurash kuni deb e'lon qilinadi va ichki ishlar idoralari mutasaddilari joylarda sodir bo'lgan har bir jinoyat, uning sabablari, jinoyatni ochish bo'yicha mahalliy televideniye orqali xalqqa hisobot beradi. Bu bilan jinoyatga qarshi muhit yaratiladi. Prezidentimiz ichki ishlar organlari tizimini kompleks isloq qilish, ayniqsa quyi bo'g'im bo'linmalari, militsiya tayanch punktlari va profilaktika inspektorlari faoliyat samaradorligini oshirish bo'yicha o'z takliflarini berdi. Shuningdek, yoshlar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarni chuqur tahlil qilib, sabablari va kelib chiqishga zamin yaratuvchi shart-sharoitlarni aniqlash, barcha ta'lim muassasalariga profilaktika inspektorlarini biriktirib, ularning kundalik ish faoliyatini ta'lim muassasalaridan boshlash amaliyotini joriy etish, voyaga yetmaganlar bilan ishlash bo'yicha prezident qarori loyihasini tayyorlash yuzasidan o'z mulohazalarini bildirdi. Majlisda ichki ishlar organlarining har bir xodimi bildirilgan tanqidiy fikrlardan to'g'ri xulosa chiqarib, mamlakatimizda tinchlik osoyishtalikni muhofaza qilish, jamoat tartibini saqlash, oddiy odamlar va oilalar, mahallalar xavfsizligini ta'minlashdek murakkab va ayni paytda sharafli vazifani bajarish uchun bor bilim va salohiyati, kuch-g'ayratni safarbar etishi ta'kidlandi. Ichki ishlar idoralari xodimlarini rag'batlantirish, xususan profilaktika inspektorlarini uy-joy, mashina bilan ta'minlash bularning barchasi puxta o'ylangan tizim. Buning zamirida mas'uliyat va javobgarlik, pirovardida esa natija yotadi. Natija esa bu aholining tinchlik deya yig'ilishga xulosa qildi prezident.